internetda men nomlarini aytib o'tirmayman. Bir dunyo chiqib ketdi hozir. Abdulloh Zufar degani bor, yana bir narsa degani bor. Uni tafsir aytishini ko'rib hayron bo'lardim, shuni ham eshitadi odamlar. E'tibor bermaganmiz boshida. Eshitar ekan shuni ham. Abdulloh Zufar Sodiq Samarqandiy chiqib aytsin, nagli aytsin, men vahobiyman, men hizbutmanman, nagli aytsin-chi. U vahobiy bu desa yo'q deyapti. Sabab bilmaydi u bechoralar. Kuni kecha internetda tarqaldi Abdulloh Zufar. O'zi halinaqa o'sha Abdulloh Zufar degani bor. Bir baqiraq bir Abdulloh Zufar va uning singari bo'lgan shaxslarning fatvolari xalqaro maydonda islom ulamolari tomonidan yoki islom Abdulloh Zufar va uning singari bo'lgan shaxslarning fatvolari xalqaro maydonda islom ulamolari tomonidan haq botildan shunaqa bukirtirib yuboradi. Biz doim aytamiz buni. Chiyillab yuboradi botil ahlini ko'rasiz, yuragi yorilib chiyillab yuboradi. Nimaga u tinch o'tira olmayapti? O dunyolar chekkasida o'tirib olib, bukirib yuboryapti. Chunki haq ana shunaqa bukirtirib yuboradi botil ahlini. Chidab tura olmaydi. Bitta odam boshidan bossangiz qanday chiyillaydi? Haq botildan shunday boshini majaqlaydi. Alloh buni Qur'onda aytgan, haqni biz botilga qaratib otamiz, haq u botilda dimog'ini chaqadi degan. Ya'ni shu miyasini bosadi uni, miyasini siqadi ya'ni. Keyin chiyillab yuboradi u. 3723-hadis Ali roziyallohu anhudan yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Rahimallohu Abu Bakrin zawwajani ibnatahu wa hamalani ila daril hijrati wa a'taqa bilalan min malihi. Rahimallohu Umar yaqulu al-haqqa wa in kana murran tarakahu al-haqqu wa ma lahu sadiq. Rahimallohu Uthman tastahihi al-malaika. Rahimallohu Aliyan. Allohumma adir al-haqqa ma'ahu haythu dara." Alloh Abu Bakrni rahim qilsin. U menga qizini nikohladi va meni hijrat diyoriga ko'tarib olib bordi va Bilolni o'z molidan ozod qildi. Alloh Umarni ham rahim qilsin. Achchiq bo'lsa-da haqni aytadi. Haq unga biror do'st qoldirmadi. Alloh Usmonni rahim qilsin. Maloikalar hatto undan hayo qiladi. Alloh Alini rahim qilsin. Allohim haqni qayerda bo'lsa Ali bilan aylantirgan dedilar. Shu hadis g'arib hadis deydi Tirmiziy. Ya'ni uni 4 ta sahobiyni maqtayaptilar qarang. Choryor deydi-ku o'zimizda bulardi. Birinchisi Abu Bakrni. Menga qizini nikohladi, borini berganda qarang. Molini hatto ayamadi, hijrat diyoriga meni ko'tarib olib bordi deyaptilar. Ya'ni Rasululloh hijrat qilib Madinaga yetib olgunlariga qadar Abu Bakr ta'minlaganlar-ku tuya bilan, oziq-ovqat bilan yo'lda. Hammasida Abu Bakr xizmat qilgan. Joni-yu moli sizga fido bo'lsin degan ana shu bo'ladi. Ba'zi odamlar jonini fido qila oladi, molini fido qila olmaydi. Ba'zi odamlar molini fido qila oladi, jonini fido qila olmaydi. Ammo Abu Bakrda ikkalasi ham bo'lyapti-da. Jonini, ahlini, molini ham Rasulullohga bera olgan. Va keyin Bilolni o'z molidan ozod qildi deyaptilar. Ham tushunarli. Keyin Alloh Umarga rahim qilsin, achchiq bo'lsa-da haqni aytadi deyaptilar. Ya'ni haqiqat achchiq bo'lar ekan mana qarang. Haq unga biror do'st qoldirmadi deyaptilar. Bugun ba'zi odamlar savol beradi-ku, nimaga deydi? Masalan, sizlarni taqiqlagan davlat deydi. Qiyinmi shuni bilish? Haqiqat achchiq bo'lar ekan. Haqni aytganingizdan keyin yoqmaysiz odamlarga. Nimaga hamma sizlarni yomonlaydi deydi ba'zilar masalan. Haqiqatda aytganingizdan keyin sizni yaxshilaydigan odam qolmas ekan. Mana Umarda aytayaptilar Rasululloh, haq unga do'st qoldirmadi deganlar. To'g'ri, biz Umar emasmiz. O'zimizni u kishiga teng qilishlikka hech qachon loyiq emasmiz. Lekin inson ozmi ko'pmi haqda aytgandan keyin achchiq bo'lar ekan. O'zimizda gap bor-ku, haqiqat tuqqaningga yoqmaydi deydi. Begonaga yoqishini kutyapsiz buni. Ishonmasangiz shu gap tasdig'ini mana bolangizga haqiqatni aytib ko'ring, yoqmaysiz bolangizga. Xotiningizga haqni aytib ko'ring, xotin bo'lsa eringizga haqni aytib ko'ring, yoqmaysiz. Endi begonaga yoqaman deb o'ylaysizmi haqni aytganingizdan keyin? Mana shuncha aytayaptilar, u achchiq bo'lsa-da haqni aytadi Umar deyaptilar. Shuning uchun u kishini Foruq deyiladi. Haq bilan botilni ajratadigan ya'ni. Va haq keyin unga do'st qoldirmadi deyaptilar. Haqni aytgandan keyin hamma u kishini yomon ko'radi. Buni bitta tasdig'i qarang. Umar roziyallohu anhu Abu Bakrdan keyin xalifalikka nomzodlari qo'yilayotganda ana shunda odamlar qo'rqa boshlagan Umarning xalifaligidan. Abu Bakrni qo'rqitishgan, Allohdan qo'rqing, ertaga Alloh taolaga borsangiz nima deysiz? O'zidan keyin Umarni qoldirib ketganingizga deb Umarning xalifa bo'lishidan sahobalar zamonidayoq odamlar qo'rqqan qarang. O'sha zamonlarda hatto Umar roziyallohu anhuga do'st qolmagan ekan. Ya'ni bu degani hamma dushman bo'lgan degani emas. Baribir ko'pchilikka u kishining bir fe'llari yoqmagan. Xuddiki u kishi hammani urushaveradigan, kaltaga ko'tarib kallasidan solib qolaveradigan. Ana shunaqa odam deb tanilib qolinganlar. Endi siz hozirgi zamonda deyapmiz. Odamlardan haq ahlini
boshidan gul sochib kutib olishini odamlardan umid qilasizmi? Yoki poyiga gul sepib kutib olishini? Hech qachon haq ahlini odamlar unaqa qilib boshidan gul sochib, poyiga gilam to'shab kutib olmaydi. Yoqtirishmaydi tabiiy. Og'ziga kelgan gap bilan qarg'aydi. Chunki bu uni alamidan. Haq botildan shunaqa bukirtirib yuboradi. Biz doim aytamiz buni. Haq botilni bukirtirib yuboradi. Chiyillab yuboradi botil ahlini ko'rasiz. Buni bugun tasdig'i qarang. Men masalan dunyoni bir chekkasida o'tirib bir bechora odamman o'zi. Bir qo'limdan kelgancha haqda aytaman. O dunyoning narigi chekkasida o'tirib olgan, ehtimol o'zi kabinetida o'tirib olgan anavi vatanparvarlarni yuragi yorilib chiyillab yuboradi. Erinmay kirib kommentlarda bukirib qarg'am chiqib ketadi. Kim unga eshit deyapti buni? Kim senga gapiryapti hali o'zi? Nimaga u tinch o'tira olmayapti? O dunyo narigi chekkasida o'tirib olib, bukirib yuboryapti. Erinmay kirib kommentlarda yozib, meni bag'rib yotdi. Chunki haq ana shunaqa bukirtirib yuboradi botil ahlini. Chidab tura olmaydi. Bitta odam boshidan bossangiz qanday chiyillaydi? Haq botildan shunday boshini majaqlaydi. Alloh buni Qur'onda aytgan: "Bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghu." Haqni biz botilga qaratib otamiz, haq u botilda dimog'ini chaqadi degan. Ya'ni shu miyasini bosadi uni, miyasini siqadi ya'ni. Keyin chiyillab yuboradi u. Shuni tasdig'i aytibman, erinmay keyin kirib chiyillab yozadi kommentlardan shu gapni. Maqsad aytmoqchimanki, o'sha odamlar endi yaxshi ko'rsinmi masalan? Haqda aytayotgan odamni hech qachon yaxshi ko'rmaydi u. Yaxshi ko'rsin nima demaymiz biz, bizga kerak emas. Muhabbat xotinlar qiziqadi unga. Umar roziyallohu anhu aytganlar mana shu gapni. Bitta odam kelib Umar roziyallohu anhuga shunaqa deganda, yaxshi ko'rish, yomon ko'rishni gapirganda Umar roziyallohu anhu aytganlar, yaxshi ko'rish, yomon ko'rish u xotinlarning ishi deganlar. Xotinlar ana shu meni sevmayapsan, sevasanmi? Nima sevmay qo'yding? Ana shunaqa deyveradi. Erkak odam, haqiqiy erkak odam tom ma'noda unga odamlar uni sevishi kerak emas, u seviklik odam bo'linishni istamaydi u. Sevadimi, yomon ko'radimi, haqda aytadi achchiq bo'lsa ham. Do'st bo'ladimi unga, dushman bo'ladimi, haqda aytadi achchiq bo'lsa ham. Endi bu degani albatta hammani o'ziga ataydan dushman qiling degani ham emas, shuni biling. O'sha haqni ham iloji boricha albatta shariatga teskari kelmaydigan ko'rinishda haqni ham yumshatib berish kerak. Dorini ham mana ustiga shira qo'shib bergandek, haqni ham shu shirinroq qilib berish kerak, zahar zaqqum qilmasdan. Ammo baribir odamzod baribir haqni yomon ko'radi. Ana shunda aytilyapti bu. Keyin Usmonni maqtayaptilar, qarang. Usmondan maloikalar hatto undan hayo qiladi deyaptilar. Buni ham unda sharhlaganmiz. Kishi juda ham hayoli kishi bo'lganlar. Johiliyatda ham, islomda ham zino qilmaganlar. Avratlarini haromga ochmaganlar. Ana shuning uchun hatto maloikalar u kishidan uyalar ekan. Va Alini Alloh rahm qilsin deyaptilar. U kishini keyin xos duo qilyaptilar. Allohim haqni u bilan aylantir, qayga aylansa. Ya'ni qayerda u kishi bo'lsa haq o'sha yerda bo'lar ekan, qarang, subhanalloh. Ali qayerga burilsa, haqni o'sha yerga burib qo'y deyaptilar. Asli biz haqqa qaratib burilishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Haq bizga qarab burilmaydi. Biz haqqa qarab burilishimiz kerak. Lekin Alida aytganlar, haqni u qayerda bo'lsa o'sha yerga burib qo'y deganlar. Ana shundan ochiq dalil chiqadi. Birinchidan mana Muaviya roziyallohu anhu bilan bo'lgan fitnalarda Ali haq bo'lganliklari. Chunki u qayerda bo'lsa o'sha yerda bo'lsin haq deganlar Rasululloh. Ikkinchidan mana xavorijlarga raddiya, u kishiga takfir bergan, Allohning hukmini hukm qilmayapti deb Muaviya roziyallohu anhuga hukmni berib qo'yapti degan yoki u kishi bilan sulh qilyapti degan siyrat darslarida o'tdik-ku bularning tafsilotini. Shu toifalarda hammasiga raddiya chiqadi. Ha, endi kimdir aytishi mumkin, unda shiyalar ham haq ekanda. Nimaga desa, mana o'sha yerda Ali qayerda bo'lsa o'sha yerda-ku ular ham desangiz, ana shu narsaga doim aytyapmiz. Hamma narsada hay degan gapni bilish kerak. To'xta degan narsa. Ya'ni Ali qayerda bo'lsa haq o'sha yerda degani, buni ham chegarasi bor. Bu Qur'on sunnatga teskari bo'lmagan o'rinda Ali roziyallohu anhuning gaplari. Va sahobalar ijmosiga boshqaga zid bo'lmagan o'rinda va u kishini haddidan oshirmaydigan darajada. Ijmoga teskari bo'lsa, u kishining gaplari masalan, Qur'on sunnatga teskari bo'lsa yoki u kishini haddidan oshirib yuborilsa, mana shiyalar qilgandek, u kishini payg'ambar darajasiga qo'yib yoki Abu Bakr Umardan ham ustun qilib, sig'inib yorib, bu haq qayda bo'lsa u kishiga ergashish deyilmaydi. Bu haddidan oshirib yuborish deyiladi. Unaqa chunki deydigan bo'lsak, masalan, Iso alayhisalom ham haq bo'lgan. Nima endi Iso alayhisalomga sig'inayotgan nasorolar ham haq bo'ladimi? Yo'q, chunki ular oshirib yuboryapti. Shuning uchun hay deyishni bilish kerak deyapmiz. Ya'ni hay deyishni bilish degani to'xta degan joyda to'xtash kerak. Ana shu me'yorda ergashish.